Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Diazinon plus krialinda yuqori dozada sepish natijasida zaharlanish. Hayvonlaringizni dezinfeksiya qilishda hushyor bo'ling. Belgilangan dozadan oshirmaslikni tavsiya beramiz. Oshirilgan taqdirda mana bu hayvonlarga o'xshagan holatga tushishi mumkin. Hozir ularga birinchi yordam berildi. Xudo xolasa hozir sal bosilgan holati bu. Ko'rishlaring mumkin. Ular iliq suvda sovun bilan yuvintirildi. Atrofin sulfat kapilnisa tomiridan quyildi. Hozir kuzatuvda turibdi. Hushyor bo'lamiz, chorvadorlar dezinfeksiya qilishda. Mana shunisi og'irroq ozgina. Hozir yuvintirib dorilarni qilib qo'ydik. O'ziga kelyapti sekin. Zaharlangan sigirimiz bittasi. Ikkinchisi. Holatlari yaxshi. Davomli qo'llari qilingan.